Ben Murtazayev Sunnatullah Nimatovich. Navoiy viloyati Karmana tumanida tug'ilganman. El yurt umidi fondi jamg'armasi orqali AQShning nufuzli universitetlaridan biri bo'lmuş University of Southern California'da xalqaro biznes va iqtisodiy huquq yo'nalishi bo'yicha magistratura sohasida ta'lim olib kelganman. Bu yerga kelib shuni guvohi bo'ldimki, El yurt umidi jamg'armasi tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlar juda ham sanoqli mamlakatlarda mavjud. Shuning uchun ham University of Southern California'da 50-60 dan ortiq mamlakatlardan talabalar tahsil olishsa, ular bizga doimo havas bilan qarashadi va eng baxtli talabalardan deb hisoblashadi. Shundan kelib chiqib yoshlarga aytmoqchimanki, bunday imkoniyat juda ham noyob va bundan albatta foydalanish kerak. Ingliz tilini yaxshi o'rganing va dunyodagi top universitetlarga topshiring. O'zingizga ishoning, siz buni uddalaysiz.